O'zbekistonning ko'plab shaharlarida 3-4 ballik zilzila qayd etildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tojikistonda ro'y bergan 6 ballik zilzila kuchi poytaxt Toshkent va boshqa viloyatlar markazlarida sezildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi seismologik monitoring respublika markazi xabar qilishicha, 10-iyul kuni Toshkent vaqti bilan soat 07:14 da Tojikistonda ro'y bergan zilzila kuchi O'zbekiston hududlarida sezildi deyiladi xabarda.